kim ko'rsatmaydi, baraka topib ko'r, islom berdi. Payg'ambarga nozil bo'ladi. Sizga nima nozil bo'ldi? Payg'ambarchi, payg'ambar ham borib gapirgan. Tushunyapsizmi? Va savolimga konkret javob bering. Sizga nima nozil bo'ldi? Kitobdan. Kimdan? Xudodan. Kimdan? Xudodan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Ha, haqiqatan bugungi videoni ko'rib, ya'ni ushbu videoni ko'rib, endi haqiqatan yaqingizni ushlaysiz. Videoni boshlashdan oldin, hozir ko'rgan videolarda albatta polni to'liq qismini qo'yib beraman. Dastavval videoni boshlashdan oldin kim nima desa desin, ushbu videoga like bosishlarni eslatib qo'ygan bo'lasiz edim. Sababi ayrim meni doim qo'llab-quvvatlaydigan insonlar prosta esidan chiqib qoladi xolos. O'shaning uchun o'shalar uchun eslatmoqchiman xolos. Agar bosgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. Men esa videoni boshlashga tayyorman. Marhamat. Aziz vatandoshlar, hozir ushbu videoni ko'rib, haqiqatan aytganda shok bo'lasizlar. Jahlilar chiqishini bilmaysizlar, asabiylar buzilganini bilmaysizlar. Umuman boshqa chustva bo'ladi. Sababi shaxsan men shunaqa bo'ldim. Ko'p insonlar ko'rdik. Payg'ambarimizni yomonlab qo'yganini ko'rdik. Alloh taologa so'kingan inson deyam ko'rdik. Endi bilmadim inson desak agar. Dinidan chiqqandi, iymonidan chiqqandi, erkakligidan, ayolligidan chiqqan odamlarni ko'rdik-da, lekin shaxsan men payg'ambarman degan insonni ko'rmaganman. Ha, ba'zida turklar, ba'ziki bir o'sha turklar bor, ota turkda shunaqa payg'ambarimiz u deyishadi, prosta haligi bilmayman, endi hurmat qilibmi ular. Endi ularning o'zlarini shaxsiy fikri bu, juda ko'pchi o'sha ateistlar shunaqa bir payg'ambarga tenglashtirishadi. Turkiyada ota turk Mustafa Kemal. Men bir narsa demoqchiman bular haqida. Xulosa, ko'p gapirmaydi, avval shu videoni ko'ringlar. Keyin o'zingizlar fikringizni albatta kommentariyga yozib qoldiringlar. Bilmayman endi nima deysizlar, lekin bu sizlarning fikringizlar albatta o'qilyapti. Kimga tegishli bo'lsa o'zlari ko'rib o'qib oladi bu narsani. O'shaning uchun hozirda o'zingizda fikringizni kommentariyga qoldirishingizni eslatgan bo'lasin. Ha, bu orada like bosganlar kattakon rahmat. Xo'p, demak, videoni qo'yaman. Marhamat. Ko'rsatmaydi, baraka topib ko'r, islom berdi. Payg'ambarga nozil bo'ladi. Sizga nima nozil bo'ldi? Payg'ambarchi? Payg'ambar ham borib gapirgan. Tushunyapsizmi? Va savolimga konkret javob bering. Sizga nima nozil bo'ldi? Kitobdan. Kimdan? Xudodan. Qana qilib? Qana qilib? Nega bunishatgan? Aslini nimadan qachirib? Agar yozgan kitoblarimda qaysi joyda Qur'onga qarshi deping, Krachkovskiy turib shunday aytyapsiz. Yo, mana aytyapman. Sizni ko'chiryapsiz Krachkovskiy tafsirini. Uni tafsiri emas, uni tarjimasi. A tafsirni men beraman. Tarjimasi nima tarjimasi? Qur'onni? Krachkovskiyning tarjimasini bu kishi Qur'on deb olgan, o'shani tafsir qildim deyapti. Da. Qur'on o'zi arabcha-yu. Bu kishini nazarda, ya'ni men tushunmadim. Krachkovskiyning tarjimasidan bu tafsir yozdi. Tafsir yozdi, da. Krachkovskiyning tarjimasi bu kishiga Qur'on. Yo'q, payg'ambarlar uni qilishmaydi, to'g'ri tushunasiz. Yo'q, hayr, qarishyo. Ahzob surasi 7-chi sura 50-chi 49 52-chi oyatlarni oching. Xudo va'da qilgan. Nima degan? Tafsir beraman degan. Oxirgi zamon kelganda. Oching. Tafsir beraman degan. Ha, Xudo va'da qilgan. Keyin 10-chi sura 40-chi oyat o'qing. Qaysi kitobdan o'qiyorsun? Ha, Qur'onda o'zbek tilida bo'lmasin. Yo'q, men qarayman. Yo'q, to'xtab turing. Men tushundim. Tushundim. Sizlarning pozitsiyalaringizni men bilaman. Yo'q, bilmaysiz. Men bilan endi gaplashyapsiz. Agar bilganimda ham, bilmaganimda ham men kelmasin bu gapga. Yo'q, men bilan endi gaplashyapsiz-ku. Oldin gaplashdingmi? Ha? Oldin gaplashdingmi siz bilan? Sizdan oldin o'qiganmisiz bu? Yo'q, men sizga aytmayman. Oxir qaysidin payg'ambarisiz? Shuni ayting. Men shu payg'ambarki qaysidin payg'ambar? Xudoda, nechta Qur'onda, Qur'onda Xudo va'da qilgan tafsiri bergan payg'ambarman. Endi bunday qarang-da. Yo, tushundingmi? Qur'onda siz gap eshitmas ekansiz. Islombek aka, Islombek aka. O'qimasdan turib qalbani. Yo, Islombek aka gap eshitmas ekansiz. Sizni eshityapmiz. Izroq aytasiz. Sizni mana bitta da'voyingiz hozir payg'ambarman deyapsiz, to'g'rimi? Payg'ambarman deyapsiz. Aslan. Ha, paslandik deyapsiz, to'g'rimi? Qur'onda Ahzob surasi 40-oyatda
وَمَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ degan. Men arab tilini bilmayman. Sizga o'zbekchasini aytib beraman. Arab tilini o'zbekchilik tarjimasini o'qib beraman. Yo'q, rus tilini. Eshitdiring. Chunki hozir siz tarjimasini arab qilib aytishingiz mumkin menga. Krachkovskiyni ham ochib o'qing shuni. Chunki sizda vot bilim yo'q. Bilim yo'q, siz tushunmaysiz. Qanaqa qilib? Bu kishi sizga xohlagancha tarjima qilish uchun siz unga ishonmasangiz uchun sizga bilim bo'lish kerak. Islombek aka. Islombek aka. Biz sport ni bo'yin tarz. Islombek aka. Bu tarjimani shu eshitmayapsiz buni, oyatni eshitmayapsiz. Original oyat eshitmayapsiz. Yanda chuq. Скажите, да, для чего? Сейчас этот час очень близок. Близок к чему? Что скоро будут все религии, какие есть: иудаизм, христианство, вот этот, который есть, традиционный ислам, из которого исходит терроризм, там что такое. Это уйдет. Куда? А в прошлое его не будет, а будет ислам, единая религия. Ислам. Но ислам коранический, основанный на Коране, не на этой болтовне хадисов сунны. Это болтовня. Курган очень. To'g'risini aytsam, do'stlar, shaxsan men bu videoni ko'rib, nima deyishga ham, to'g'risi hali nima o'ylashga ham shok bo'lib qoldim, sababi bu odamni o'zingizlar ko'rdinglar. Hozir men oxirgacha ham ko'ra olmadim, to'g'risini aytaman. Men bu videoni oxirgacha ko'ra olmadim. Menga o'zi 3 kun, 4 kundan beri bu videoni jo'natyapti juda ko'pchilik Instagramdan. Bu orada Instagram eslatib qo'yaman, Maks Madiev deb Instagramdan murojaat qilishingiz mumkin. Bundan oldingi videoda boshqacha bir yerda edi va adashmasam tabiblik qilyapdim shunaqa. U videosini men to'g'risi hozir istadim, topolmadim. Sizlarga u videosini ham qo'yib bergan bo'lasam, keyin kimdir bu odamni chaqirib o'sha so'roq savol qilganda, o'zingizlar ko'rdinglar, o'sha payg'ambarman, kimdan vahiy keldi? Allohdan vahiy keldi. Deyapti-da, kitoblarda o'sha bitta kitob yozdim dedim, adashmasam o'sha kitob tarjima qilib qo'yganmi, xullas o'zingizlar ko'rdinglar, uni qaytarish kerak yo'q. O'sha narsani ko'rib, to'g'risi men hayron qoldim. Ha, ko'rdim, mana uje sekin-sekin bilmayman, zamon oxiri deymizmi bu narsani, yoki insonlarda o'zgarayotganimi, yoki insonlar ichidagi narsani ravon gapirib yuborayotganimi bilmayman. Bu narsaga qanday izoh berishki, o'zim ham hayronman. Lekin oxirgi paytlari o'zingizlar ko'rdinglar, juda jirkanch insonlarda yo'q. Insonlarda jirkanch taraflarini ko'rishni boshladik. YouTube'dan bilmadim, YouTube chiqqani uchun bu narsa keng rivojlanib ketdimi yoki insonlar prosta fikr doirasi deymiz, bu dunyo qarashi o'zgarib ketdi, bilmayman-u, lekin haqiqatan jinni ketdi narsalar ko'rishni boshladik. Men ko'pincha videolarimda turklarni premier qilaman, nima deydi, solishtiraman. Sababi o'zim Turkiyada anchadan beri yurganim uchun bularga masalan tomirimiz yaqinroq, keyin dinimiz bitta, qaysi ma'noda ko'p narsamiz tilimiz ham yaqinroq bo'lgani uchun bularni haligi o'zgarib ketganini yoki juda ham qaysi ma'noda rivojlangan, qaysi ma'noda yomon tarafga rivojlanib ketganlarini hali premier qilaman. Nima deydi? Solishtiraman. Demoqchi bo'lganim shuki, Turkiyada ha, masalan ateist juda ham ko'p. Keyin o'zingizlar bilasizlar, jirkanch deymizmi bilmadim, xullas jinsini almashtirgan odamlar ham juda ham ko'p. Lekin men payg'ambarman degan insonni birinchi marta ko'ryapman, u ham bo'lsa ko'ryapsizlar o'zbek odam. Bu inson haqida bir narsa deyishga ham hayronman, sababi men bu insonni shaxsan tanimayman, taniyolmadim. Endi birinchi marta ko'ryapman, ya'ni video orqali oldim, bilgan yoki eshitgan insonimiz emas. Masalan, din arbobi yoki boshqa inson emas. O'shaning uchun men uchun ajoyib bir g'alati bo'lib keldi bu narsa. O'shaning uchun sizlarga ham ko'rsatgim keldi. Siz ko'rmaganlar bor, bilmaganlar bor. Videoni ko'rib, to'g'ri xulosa oldinglar degan umiddaman albatta. Toshinglar bo'lsa, menga emas albatta, kerakli o'zi shu videoga qarab kimga otkinglar kelsa otinglar. O'zingizlarni izohinglarni qoldirdinglar degan umiddaman albatta. Agar ko'p gapirgan bo'lsam, oshiqcha noto'g'ri gapirgan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman albatta. Green karta haqida bo'ladimi yoki shaxsiy savolinglar bo'ladimi? Instagramdan aloqaga chiqishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, Maks Madiev deb topasizlar. Xo'p do'stlar, tez orada ko'rishguncha xayr deb qolaman. Albatta, ming bor uzr so'rayman, kimgadir yoqmagan bo'lsa, maylida kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lashamindik. Deb ushbu videoni shu yerda to'xtatmoqchiman. Mayli do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. To turn it on.